Assalomu alaykum, aka ukalar. Kirgan barobar bitta layk, birta поддержка, birta repost qilasiz. O'yinimizga 31 ta mashina, 30 ta mashina o'yinga ishtirok qiladi. Yana birta mashina, birta Nexi комментария, layk uchun просто подарка bo'ladi sizga. Kim layk bosadi, поддержка qiladi, birta Nexi o'sha odamga подарка. Просто выбор qilamiz. Shu Instagram, YouTubedan olasiz. Просто подарка bepul sizga boradi. 31 ta общий mashina bo'ladi. Xo'p, narxi biletimiz 11 ming so'm. 10 ta bilet olasiz, birta yana подарка bo'ladi sizga. WhatsAppga salom yozib, purra ma'lumot sizga boradi. Shu mashina ko'rdingiz, shoh joiza. Shundan shu katta mashina 3 ta. Yana ikkita Neta GT, 3 ta kvartira. Xo'p, ikkita shundan mashina. Bilasizmi? Xo'p, ikkita, вот, bu вообще bomba mashina. Bu Malibu, bu вообще boshqa mashina. Bu вообще bu узбекистанский легендарный mashina Malibu. Ikkita shunaqa. Qarang, o'yin Tojikistonga bo'ladi. Kim, xo'p, kim shuni yutadi, xohladi pul oladi, xohladi joyiga buni oladi. Или buni oladi, или buni oladi. Faqat laykni bosinglar, faqat поддержка qilinglar. Xo'p, kim kvartirani yutadi, xohlasa pul oladi, xohlasa O'zbekistondan shunaqa yarasha pul kvartira sotib olib beramiz ularga. Faqat laykni bosinglar. Yana Malibu. Ko'rdingmi? Просто Beruzi bomba, просто bomba bomba mashina qo'yadi. Laykni bosinglar. Xo'p, bu Chevrolet. Chevrolet bu Cobalt. Bu вообще bomba mashina. Bu ham легендарный mashina. Bu вообще hammaga xizmat qiladi. Bu buni ham kim Tojikistonda yutsa, Camry, Camry oladi. Kim O'zbekistonda yutsa, shuni oladi. Farqi yo'q, akajonlar. Shu o'yin O'zbekiston, Tojikiston, Rossiyaga, любой joyga kim yutsa, o'shani oladi. Buni ham, akajonlar. Kim yutsa O'zbekistondan buni oladi, kim Tojikiston yutsa, Camry oladi. Faqat laykni bosinglar. Yana mashina. Ko'rdingmi? Kim, xo'p, yana Mercedes yutadi. Xohlasa Mercedes oladi, xohlasa Tojik O'zbekistondan shuni oladi. Farqi yo'q, faqat laykni bosinglar. Bu Chevrolet. Bu Chevrolet вообще Spark, вообще bomba mashina shu ham. Yana Chevrolet aytdimmi? 31 ta mashina, kim ko'p комментарий yozadi, kim layk bosadi, pul boshqa emas. Birta mashina просто подарка sizga. Birta Nexi просто подарка sizga. Laykni faqat bosing. Ko'rdingiz a? Nexi. Bu Nexi ham siz uchun. Faqat laykni bosinglar. Laykni bosinglar, поддержка qilinglar. Narxi biletimiz 11 ming so'm. 10 tasiga birta подарка boradi sizga. 31 ta общий mashina bo'ladi. 3 ta kvartira. Faqat bomba bomba mashinamiz bor. Xo'p, yana birta, bu вообще boshqa mashina. Bu Matiz. Matiz, ha? Bu Matiz, bu вообще экономичный, bu xizmat qiladigan mashina. Вообще kam ichadi benzin, bilasiz, ha? Bu вообще shu bichi suv qo'yasiz, yuradi bu. Suvdan ham bu yuradi, suvdan yuradi. Yana birta. Xo'sh. Aytimi, kim O'zbekistondan oladi, oling. Kim xohlasa O'zbekistondan mashina oladi, kim xohlasa Tojikistondan oladi mashina. Faqat laykni bosing. Вот легендарный mashina. Bu легендарный mashina. Bu вообще Damas. Damas. Ha, bilasizlar bu mashinani. Bu mashinadan, bolalar, hammangiz minasiz, 10 ta, 20 ta odam minasiz, любой joy borasiz bu mashinadan. Kim xohlasa pul oladi, kim xohlasa shu mashinani oladi. Nasib qilsa. Faqat laykni bosinglar, bosinglar, поддержка qilinglar. Yana birta. Bilasizlar, bu mashinalar, aytdimku, 20 odam ichiga minadi, faqat haydaysiz, yurasiz. Экономичный mashinalar. Hammasi sizga nasib qilsin. Damas, Matiz, Nexi, xo'p, Chevrolet Spark, Cobalt, hammasi siz uchun, aka ukalar. Faqat laykni bosinglar, поддержка qilinglar. Kanalimizga obuna bo'linglar. Kim kanalga obuna bo'ladi, layk bosadi, repost qiladi, birta mashina подарка просто так siz uchun, просто подарка bo'ladi. Faqat laykni bosing, aka ukalar. Shu shou joizamiz. Bilasa, biz hozir Toshkentgamiz. Shu shou joiza keldi Toshkent. Bu ham Toshkent keldi, aka ukalar. Kim bizni kanalimizda tomosha qilgan yo'q, kiring, tomosha qiling. Behruz TG YouTube, Instagramga просто yozing, chiqadi Behruz TG. Chiqadi, hamma mashinalarni ko'ring. Съёмка larni ko'ring. Qancha mashina kimga topshirganman, qanaqa mashina topshirganman, hammasini ko'ring. Shu yaqinga Boysunga bir opa shou joizamizni yutdi. Ko'k mashinani, Netta GT Sport Carni yutdi. Videoni qo'yaman, yana ko'ring, aka ukalar. Yana полностью ma'lumotni kanalimizga ko'ra kirasiz, hamma ma'lumotni olasiz, aka ukalar. Beruzi bomba, hamma vaqt ba pesh, Tojikiston ba pesh, O'zbekiston olg'a. Laykni bosinglar, aka ukalar.